Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Black MC kanali va qarshingizda Humoyun. Do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda biz Dropper kartasidamiz va Dropper kartasini o'ynaymiz. Kim bilmagan bo'lsa, Dropper nimaligini, bu tepadan pastga tushish, pastda nimadir bo'ladi, xullas o'sha narsaga sog'-omon tirik qolishimiz kerak. Shunaqa. Do'stlar, videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani ham jinglatib qo'yish esdan chiqmasin. Do'stlar, biz boshladik. Mana bu yerda ko'p ko'p mana spawn pointlar bor. Bu yerga spawn point qo'yib ketsak bo'ladi. Xo'p. Mana. Do'stlar, bu yerga spawn point, bu yerda ertalab oqshom qiladigan narsa bor ekan. O, ochildi. Va biz bu yerga sakrab tirik qolishimiz kerak, do'stlar. Yomon zo'r, yomon zo'r, yomon zo'r. Ay! Bittada o'laman, ha, bittada ya. Naqadar omad deyman, ha. Ket. Ket, pastga, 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 pastga. Ay! Yo'l yarimida o'lib qolib balo bormidi? Mayli, yana bir marta ketdi. Axir bu dropper-ku. Yaxshi, suvga tushma. Suvga. O, yomon kam qoluvdi. Mayli, bir joyda turamiz. Sakraymiz. Yes, do'stlar, tushdim. Bu yerda almaz bor ekan. Almazni olamiz va fakellar bo'ylab yuramiz. Nimaga yurish kerakligini bilasan, do'stlar. Dropperlar ko'rganman videolarini. Qayerda bor? Da, ikkinchi bosqich ekan. Buni ham olib, spam point qo'yib qo'ysak yaxshi bo'lardi va bu yerda hech narsa yo'q ekan. Ketdik. Va menimcha bu yer teskari olam, tushunishimcha. Ay! Yana, do'stlar, ko'rdim, bu yerda suv bor ekan, demak, daraxtlar oldidan yursak suv bor. Suvga tushib omon qolishimiz kerak. Lekin daraxtlarga ilinib qolyapmiz. Aha. Ketdi, tushunarli. Tushunarli. Yo'q. Suvga qachon ilinaman? Mayli, tushunarli. Ketdi. Ketdi, ketdi, ketdi. Deb boshida o'lib qolyapman. Dropper kartasini ancha qiyin do'stlar. Yuhu, sakradik. Daraxt yo'q deb o'ylab qolaman. Ay, shu yerda ham daraxt yo'q deb tushunarli, daraxt yo'q. Faqatgina suvga tirik qolish kerak. Qimirlab ketyapman. Shu yerdan o'tib olsam videoni yoqaman do'stlar. Do'stlar, ilinib ham oldim, dahshat. O'lib ketay dedim ko'targanimcha. Aha. Endi bu joyga ko'rib qoldim, bu yerga kelamiz va teleportni bosamiz. Do'stlar, bu yerda ham spam point bor ekan. Bu yerda hech narsa yo'q, odamgidek spam point qo'yib ketamiz. Ketdik. Oh my god. Ketdik. Bittada, bittada, bittada. Ay. Mayli, ikkinchisida. Ana o'xshaydi, o'xshaydi, o'xshaydi. O'xshaydi. Tushunarli, tushunarli. Ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Markazga tusha olmayman. Markazga, markazga, markazga. Voy, tepada o'lib qolyapman-ku. Chiqsakchi. Shu, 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 markazga, markazga, markazga. Hozir o'ldimmi qo'rqoq? Hozir mana bu yerga tushdim. Keyin suvga tushdim. O'lmadim. Nima endi bu? Mayli, mayli. Sirtda qoldikmi? Oba. Do'stlar, agar videolarimiz ma'qul bo'layotgan bo'lsa, kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Kelgusi videolar ukam bilan olishga harakat qilaman do'stlar. Mayli, ketdik. Shu nima bor bu yerda? Shahar ekan. Nima? Ah! Da suvli mashina bor ekan, ko'rdim. Qayerdaligini ko'rdim. Mana shu yerda. Ana shu yerda. Tushunarli, do'stlar, suvli mashina mana shu yerda bo'ldi. Suvga tushyapman-ku. Suvdan bir qayerga tushyapman men? Suv mashina joyini eslab qolish kerak. Yomon tezlik bilan tushyapman. Bu yerdan qachon o'tib olaman? Qachon ko'kiraman men ham? Ikki marta suvga tushyapman, vijdonsizlar. Yaxshi, do'stlar, tushdim. Mashinalar hamma blogimizga ketamiz. Bu yerda baryer bor. Ko'ryapsizlar, meni qanchalik qo'lim qattiq qilgan baryerni sindirib tashladi. Shuncha ko'p do'stlar bosib. Ha. Ketdik. Bu yerdan ham spam qo'yib. Yetamiz. 5-bosqich. Qiyinga o'xshayapti bu yer. Deb bittada o'lib qolaman, qiyin a. Qaydaman bu? Bo'ldi do'stlar, xatolik to'g'riladim. Mana shu yerga spam qo'yish kerak ekan, bo'ldi, qo'ydik, ketdik. Yuhu. Tushdik, yaxshi. Yaxshi. Har doimgidek bittada o'tishni orzu qilaman, o'ta olmayman. Mana shu yerda deb umid qilaman. Voy, bitta yarimta blok qoldi, yarimta. Mayli. Ikkinchi dubl 2. 2. Birinchisi o'xshamasa, ikkinchisi o'xshaydi. Uf, o'xshamaydi. Omadsizman men. Trooper kartasi ham bunchalik qiyin bo'ladi deb o'ylamagandim. Bunchalik qiyin dropper kartasini tanlabman-da do'stlar. Mayli. Pastga sakraymiz. Sakraymiz pastga. Va do'stlar, mana tushib oldik. Endi nima? Endi qayerga boramiz? Ana yerda yo'l bor ekan do'stlar. Yaxshi, tepaga shunday chiqib, suv orqali yo'lga kelamiz. Qo'rlar ham borgan sari uzunlashib ketyapti do'stlar. Shop. Va biz yetib keldik. Buradan kravatni olamiz va bu yo'g'irib tashlaymiz. Bo'ldi, ketdik. Bunisi oson ekan, bo'ldi. Gapsiz yo'q, tushunarli. Oson ekan-ku. Oson. Gap so'z yo'q. Of, gap so'z bor. Qiyin deb bittada o'tdim, bittada, yarimtada bo'ldi. Ketdi. Qayerga boramiz? Ketdikmi abadiy? Buni sindirib olamiz. Burada cheysizlik bor. Endi qayerga boramiz do'stlar? Chiqsak. Do'stlar, mana bu yerda ekan, ko'rmay qolibman. Va yo'laklar uzunlashgandan uzunlashib boryapti. Zo'r. Buraya ham spam point qo'yamiz. Tugmalar nimaga? Xullas do'stlar, ketdik. Ketdi pastga. Ha, qaysi to'g'ri lavani topishimiz kerak. Mana shu to'g'ri lava. Birinchisi men tarafdagi mana bu. Ikkinchisi mana bu. Uchinchisi bu emas. Bunisi oldida bo'lishi kerak. Mana. Hop. Mana bu. Do'stlar, videoyimiz shu joyida o'z yakuniga yetadi. Bitta almaz bilan. Agar bu videoning ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Tezroq 15 mingta bo'laylik axir, to'g'rimi? To'g'ri. Hammaga xayr, do'stlar.